Zangiota tumanida o'tkazilgan ana shunday tadbir davomida navbatchilik qismiga yo'l transport hodisasi haqidagi xabar kelib tushdi. Xodimlar zudlikda voqea joyiga yetib borishdi. Zangiota tumanida olib borayotgan reydlar davomida tumanning ichki yo'llarida yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi aytib o'tildi. Voqea joyiga kelib o'rganilganda 2 ta Matiz va 1 ta Spark rusumli transport vositalari yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi aniqlandi. Matiz va Spark rusumli transport vositalari o'z yo'nalishida kelayotgan vaqtida qarama-qarshi yo'nalishdan 01 va 637 QA davlat raqam belgili Matiz rusumli transport vositasi kelib, ushbu 2 transport vositasining yo'nalishiga chiqib ketadi va ikkalasi bilan yo'l transport hodisasi sodir etadi. Dastlabki surishtiruvlarga ko'ra, inspektor tomonidan haydovchini o'rganilganda, ya'ni haydovchini og'zidan spirtli ichimlik iste'mol qilganligi va o'zini ushlolmasligi, umuman o'zini tutolmayotganligi ko'rishimiz mumkin. Bunday holatda tegishli tartibda yo'l transport hodisasi rasmiylashtirilib, Zangiota tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakat xavfsizligi bo'linmasi tomonidan surishtiruv ishlari amalga oshiriladi. Bu haydovchining kulgili, ayni chog'da ayanchli holati, e'tiborsizligi, mas'uliyatsizligi boshqa begunoh odamlarga jabr yetkazsa, uni qanday izohlash mumkin? Ammo jamoatchilik, mahalla ko'y, qolaversa, ushbu haydovchining oila a'zolari, farzandlari bu illatga qanday munosabat bildirar ekan? Mana shunisi eng muhimi. Shuni rulga mas holda o'tirayotganlar unutishmasin.